O'zbekiston, Amerika va Meksikani birlashtirgan oila. Ebolaga qarshi kurash. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. Bu mamlakatga kimdir o'qish deb keladi, kimdir esa ish. Ayrimlar bu jamiyatda oila qurib, farzand tarbiyalab, tomir otadi. Hamkasblarim Odil Ruzalif va Nasiba Tohir yaqinda Kolorado shtatiga sayohat qilishganida mana shunday oilalardan birida bo'lishdi. Bu xonadon o'zida 3 xalqni mujassam etgan: Amerika, O'zbekiston va Meksika. Basketball, yeah, I play and I really like it. Beshinchi sinf o'quvchisi Aleksandr Aritola O'zbekistondagi buvisi uchun Iskandar. O'zidan kim so'rasa, onam O'zbekistondan, otam meksikalik deydi. Maktabda eng yaxshi ko'rgani basketbol va matematika. Koloradoning Aurora shahridagi shinam xonadoning supraqoqti suvi. Onasi Gulshan Aritolaning erkasi. Aziza Abror Aleksandrimiz bor. Kichkin toyim basketbolni komandada Kolorado. Kot anaqa baland ligada hozir. Xudo xolisa NBA ga o'tib ketadi. Ko'p medallari bor. Juda xursandman. Oila 2009-yildan beri Qo'shma Shtatlarda yashaydi. Xo'jayinim meksikalik. Toshkentga kelganlar, o'rtoqlari Toshkentda oilasi bor. Turist bo'lib kelganlar. Shunaqa qilib kelib qolgan biz. Bu xonadonda bir nechta tilda so'zlashishadi. O'zbek, ingliz, rus, ispan. Amerika, O'zbekiston va Meksikaning odatlari, bayramlariga birdek amal qilishadi. Moy mush katolik, ya musulmonka. Katta bayram bo'lsa, mana xo'jayinimning oilasi, ota-onasi tarafida men ispancha hamma traditsiyalarini, ovqatlarini qilishi bilaman. Lekin meni uyimda yoki meni Toshkentda bayram, bu narsa marakala bo'lib qolsa, u kishi doimo o'zimizni o'zbek, o'zimizni nimalarini, urf-odatlarini bilib, anaqa uvajeniya bilan nima qilgani uchunmi, balkim oilamiz saqlanib kelgan. Bolalarimiz ham shunaqa o'zbekchani biladi, ruschani biladi, endi ispanchani ham biladi ozgina. Ну, inglizchani biladi. To'rt anaqa tilni biladi. Nima osh qilsak ko'chada, dalada yordam beradilar, yonimizda turadilar. Senga hamma qizlar xo'jayinlari bilan kelsa har doim aytadi, o'xshamaydi meksikaliklar, o'zimizniki odamlarga o'xshaydilar deb aytadi. Xursand bo'laman. Gulshan Aritola qariyalarga g'amxo'rlik qiladigan firmada ishlayapti. Belarusiyalik, ukrainalik, rossiyalik, nima pensioner odamlarga yordam beraman. Ularni kerakli vaqtida, ingliz tilini bilmaydi ular, klinikalarda yordam beraman. Keyin gospitallarga olib boraman. Qizi Aziza ham o'zi bilan birga ishlaydi. O'zbekistonga kelganimda men tilni umuman bilmagandim. Hammaga o'xshab maktabdan boshladim, chunki men ko'chib kelganimda 17 yoshda edim. Maktabga bordim, o'rgandim. Juda ham qiyin edi, lekin qiyinchiliklarni yengib o'tish uchun harakat qilish kerak. Menga Denverni havo harorati yoqadi, chunki o'zimizni yurtimizga o'xshab ketadi. Bu yerda ham yoz, kuz, hamma fasilla bor. Har kuni soat 8 dan 5 gacha ishlayman, 6 dan 9 gacha o'qiyman. O'shanga bo'sh vaqtimni faqat darslarim bilan o'tkazaman. Criminal justice. Я хотел первый бизнес делать, а потом я так посмотрел все бизнес делают, все Ko'pchilik biznesni tanladi. Men boshqa sohani tanlagim keldi. Tergovchilik esa tabiatimga to'g'ri keladi. That just fits me. Подошёл к чаю. Да, по друзьям скучаю, а по семье скучаю. Ну, по бабушке скучаю, давно уже не видел. Ну, на следующий год я на субботу. Toshkentni, buvimni, do'stlarni sog'inaman. Bu yerda ham do'stlarim bor. O'zbek, tojik, rus, ukrain, amerikalik va hammamiz o'zaro asosan ingliz tilida gaplashishga o'rganib qolganmiz. Поддерживаю семью, там с сестрой разговариваю, с бабушкой иногда. Ну. Да. Bolalarning muvaffaqiyatidan ota-ona xursand, hozir Gulshan o'zi ham avvalgi kasbiga qaytishni o'ylab turibdi. Toshkent madaniyat instituti tugatganman. Madaniyat institutida ishlaganman. Zamdekan bo'lganman. Madaniy ma'rifiy ishlar bo'yicha fakultetiga. Juda yaxshi ko'raman o'zimni kasbimni. Keyingi payt uchrashsak, sotsiolog yoki rejissyor, ssenarist bo'lib o'tirarman, nasib bo'lsa.
Колорадодан Насиба Тохир Одил Рузалиев, Америка Овозы Телевидениясы үчүн. Колорадо штатыдан туркум лавхаларымызны келгюсы көрсатуумузда давам эттирамыз. Эслатып өтөмөн, YouTube-дагы каналымызда ва сайтымызда Америкада жашайоткан өзбекилер хакыда көплөп репортажларыбыз бар.